رِيحُ <applause> الشَّهَادَةِ قال علي بن المسنى التميمي أيتدلر سمعت جعفر الخلدي يقول لرجلٍ كُنْ شَرِيفَ الْهِمَّةَ فَإِنَّ الْهِمَةَ تَبْلُغُ بِالْرِجَالِ لَلْمُجَاهَدَاتِ صفة الصفوة كتابة من جوزي رحمه الله دل. علي بن المسنى التميمي أيتدلر من جعفر الخلدي دن اشتم أيتدلر من himmating sharafli bo'lsin ya'ni oliy bo'lsin chunki himmatlar kishini darajaga yetkazadi tirishqoqlik emas tirishishgina emas ya'ni nima degani bu qiynalish muhim emas bizda ko'p aytyapmiz bu narsanib qiynalish muhim emas bizda himmat muhim odamda g'ayrat himmat muhim qiynalsang bo'ldi yetasan degani emas aytdiku agar odam qiynalsa darajaga yetsa eshak eng oliy darajadagi maxluq bo'lardi undan qiynalgan jonivor yo'q toshbaqani yurishiga qarang rahmisi kelib ketadi sudralib bechora ustidagi tosh bilan bir soat deganda bir, de bir yuz metr joyni bosib o'tadi qiynalib ketasiz unaqa yurishiga qarab maqsad demak tirishishda emas mujahada degani ana shu qiynalaverish talab qilingan emas bizdan maqsad himmat odam kerakli joyda himmatini ayamay qilishligi bir narsani qilganda ana shunda kishi ko'p darajaga yetadi buni hozirgi nimalarda ko'ryapsiz mana hozirgi bir mexanizmlarda ko'ryapsiz misol uchun aytsak avvalgi zamonda bir xolodilnикlar bo'lardi muzlatgichlar tarallab ishlardi tokni ichham o'zi ham bir muzlatganini qarasangiz tuzqurun muzlatmaydi ham muzlatsa ham hamma yog'ini muz qilib yuborib ichida haligi muzlar to'lib ketadi o'zidan muzi ko'p ichida uni ana shunaqa muzlatgichlar bo'lardi tokni endi ichib yuboradi endi hozirgi zamonda shunaqa muzlatgich chiqyaptiki qarasangiz ichida muz ham <laughs> yig'maydi tokni unaqangi qilib ichib yubormaydi ham ana ulardan yaxshi muzlatadi ko'ryapsizmi demak gap kuchda emas mana o'sha himmatda ya'ni kallani ishlatib kerakli ishni qilishlikda haligi tirishaverishda emas tipirchilab kallani ishlatib kerakli ishga himmatn sarflashlik ana shu muhim deyaptilar shuni aytdilarki avvalgi darslarda o'tdik hasan basiyni so'zlaridanmi dedimi shunga o'xshagan gap ya'ni bir odam ahmoq bo'lib haligi tirishaverishligidan menga bir oqil odamni yuz o'girib yurgani yaxshiroq dedi bir odam ahmoq bo'lib tirishavergandan oqil bo'lib yuz o'girib yurgani yaxshi chunki ahmoqqona tirishish odamga gohida zarar bo'ladi foyda bo'lmaydi quruq qovun tushiradi tirishib hamma yoqdi rasvo qiladi yani, oqil odam o'shanaqangi tirishmasa ham lekin o'ylab ish qilsa kerakli ishni qiladi ya'ni liljahilil mudbii deganda adashmasak iljlmui dean o'tdik o'shani ya'ni molkim dinor aytar hujjari imom ahmadni zuf kitobidan keltirilyapti molikdinor aytar kanlar mo'minni ko'ksi yaxshilik amali, amali bilan qaynaydi ya'ni mo'min mana shunaqa bo'lishi kerak har bitta odam o'ziga shu savolni berishi kerak meni ko'nglim shunaqami odam qaynashi kerak ya'ni nima qilsak ekan yani, nima bo'lishi kerak nima qilsak deb odam tinmasligi kerak rejalar ichingizda hayolizda fikringizda miyangizda qaynash kerak nima qilsak ekan nima o'qisak nima o'qitsak masalan qanaqa qilib amal qilsak ummatga qanaqa qilib foydamiz tegsa o'zimizni qanday isloh qilsak deb odam fikri qaynashi kerak bu hozir endi ahvolni qarangki masalan aytyapmiz toli ilim bo'lsa odamlar o'sha nimaga o'rganib qolgan odatiy uslubdagi toli ilimga kel oladi haligi hidoyani oladi muxtasar vuqoyani oladi mabdal qiroatni oladi janohtolib oladi shu bilan ketaveradi o'quvchisi ham o'qituvchisi ham rivojlanish nima qilsak bu yuraveradi meni shunaqa qilib degan narsa yo'q bir fikr qaynashi kerakda odamni miyasida nima qilsak kerak nima qilishimiz kerak degan narsa o'quvchisi ham o'qituvchisi ham bir xil qolipga tushib qolib ketaveradi qarasangiz o'zgarish yo'q yangilik kiritish rivojlanish dars beradi bir xil odamlar yoki da'vat qiladi kelib oladi yana o'sha eski siyqasi chiqib ketgan mavzularni ko'tarib keladi yo soani ko'tarib keladi yana har bitta olimlar shunaqangi qanaqa uslubda da'vat qilgan bo'lsa o'sha uslubni ko'tarib keladi keladida mana ixlos boshqa edi deb shunday ma'ruzalar qiladi bir odam yangilik kirgizishi kerakda shuning uchun odamni fikri qaynashi kerak miyasida o'ylash kerak odam ya'ni bu uchun esa odamga himmat kerak mana shuni aytyapti mo'minni ko'ksi yaxshilik amallari bilan qaynaydi fojirni ko'ksi bo'lsa fujur amali bilan qaynaydi odamlargi tushiga kirmagan fujurlarni o'ylab topishadida keyin fojirlar qarasangiz mana hayolni bir chekkasiga kelmagan buzunchiliklarni o'ylab topishadi shaytonlar ham shunaqa qilib miyasida uni qaynaydi olloh himmatlaringga qaraydi sizlar ham qaranglar shuning uchun himmatlaring nimaligiga olloh rahm qilgurlar deyapti ya'ni amaliga qaragandek odamni himmatiga ham qaraydi olloh nimani odam g'am qilib yuribdi ya'ni nimani bir fikr qilib yuribdi himmatiga ham qaraydi ana shuning uchun sizlar ham qaranglar nimani bir himmat qilayotganlaringga deyapti olloh allohni oldida odam uyalishi kerakda nimalarni bir o'ylab bir buzg'uvchiliklarni pisqa pasodni himmat qilib reja qilib yurgan bo'lsa o'shani bir o'ylash kerak imom ahmadni zo't kitobidan keltirildi bu mavridiy aytadilar yaxshilikni boshlamoqchi bo'lgan kishi shunga qodir bo'lsa qilib qolish kerak shuni tezda shoshilish kerak deyapti ya'ni bir masalan bir yaxshilikn qilmoqchi bo'ldigizmi tezda qiling shuni chunki qo'lingizdan ketib qolmasin qarasangiz chunki bir ikki kun o'tadi uch kun o'tadi qilmoqchi bo'lgan ishingizni boshqa birov ildirib ketgan bo'ladi mahrum bo'lib qolasiz va ojiz bo'lib qolishdan qo'rqib unga shoshilish kerak deyapti va bilsinki u zamon fursati deb bir fursat bo'ldi menga desin uchun shoshilib qolish kerak tojirlar yaxshi biladi bir tovar arzonlab qolsa olib qo'yish yoki qimmatlasa sotib qolish yoki bir do'konlar masalan bo'shayotgan bo'lsa olib qo'yish shuni vaqti kelganda ishlatamiz deydi yaxshi bilishadi ana shunaqa fursatni bilish kerakliginida shunaqa qilib boyiydi o'zi tojirlar odatda hamma narsadan foydalanib qoladi boylarga qarasangiz ana shunaqa bo'ladi hamma narsadan foydalanib qoladi keyin boy bo'ladi fursat deydi bu yaxshi fursat deydi hattoki bir safarlar qilsa masalan ko'rasan ana shunaqa odamlarni hech bir teginga qilmaydi safarini ham fursatlardan foydalanib qolgisi keladi ayb emas endi bu narsa lekin baribir shunaqa qilib odam dunyosiga himmat qilgandek oxiratga mana shunaqa qilish kerak demoqchilarda bir chol bo'lardi bizda har yil hajga borib kelardi o'zi bolalari juda yam boyvachcha odamlar edi haligi cholni keyin aytishsa qanday har <laughs> yili hajga borib keladi endi bolalarini shuncha puli ko'p bo'lsa ham beraverarkanda endi bizda bilasizku hajga borib kelish qancha turadi qanday borib kelyapti bu odam deyilsa qop qop qilib qurtob mayiz o'zimizda haligi qovn tarvuzlardan shunaqa narsalardan olib ketar ekan har yil hajga ketayotganda olib borib keyin haligini sotar ekan biletini chiqarar ekan oz muncha pul qilar ekan shunaqa qilib ana shunaqa qilib har yil haj qilib kelardi haligi cholga endi bo'lmasa nimzar deysiz saksonga kirgan odam o'g'illari boyvachcha lekin endi shunga himmat qilganini fursatni foydalanib qolganini aytyapmanda bu ayb emas bu olloh ijozat bergan haligi hajga borganda ham kerak bo'lsa o'shanda yo'l yo'l uh, yo'lkalangizni chiqarib olishlikka ijozat bergan lekin nima demoqchiman bundan odam ana shunaqa dunyosiga kallasi ishlaydiku mana qarang hamma fursatdan foydalanib qolishga to'g'rimi oxiratga ham shunaqa ishlash kerak ekanlar fursat bo'lib qolsa foydalanib qolishga masalan shunday gohida bir muhtoj odam bo'ladi agar shunga bersangiz hozir shunaqa katta ajrga qolasiz endi boshqa vaqt million million berganingiz bilan unaqa ajrni ololmaysiz masalan mana usmon roziyallohu anhular jayshul usrani bir o'zlari jihozlab yuborganlar endi boshqa hech kim u ajrni ololmaydi madinaga kelganlarda bitta quduq o'shani sotib oldilar yahudiylardan musulmonlarga vaqf qilib qo'ydilar endi dunyoni suvini quduqini qazib bersangiz ham u ajirni ololmaysiz yoki masjid nababayni o'rni mana ikkita bolachani yiriydi puli kerak emas deb rasulloh salllohu alayhi vasallamdan pulini olishmadi dunyoni masjid qilsangiz ham endi masjid nabaiyni ajrini ololmaysiz inson oxiratga tegishli masalalarda ham ana shu o'ylanib o'tirmay bir ish fursat bo'lib qoldimi bir g'animat bo'lib qolishi kerak ajrda ya'ni g'animat bo'lib qolishi kerak bir muhtoj odam bo'ladi haqqoniy yordam berib qolish kerak nimadir bir ish bo'ladi savobli o'shani qilib qolish kerak ayni fursati bo'ladi va o'sha g'animat imkoniyat deb bilish kerak uni deyapti mana shunaqangi bitta ish chiqib qolsa oldizdan savob chiqib qolsada uni unga qudrati borligiga ishonib e'tiborsiz qo'ymaslik kerak ya'ni ha qilaman hali endi vaqt ko'pku hali keyinroq qilaman deb paysalga solmang boshqa odam bildirib qilib ketadi keyin siz unaqa ishni qilganingiz bilan u ajrga ega bo'la olmaysiz qancha qancha qudratiga ishongan odamlar borki qo'lidan ketganda nadomat ketib qolgan keyin unga ya'ni qilaman qilaman deb yurganda qilolmay ham qoladi keyin borib borb istasa ham qilolmay qoladi keyin qancha odamlar borki imkoniyatiga suyangan imkoniyati ketib qolib hijolat bo'lib o'tirgan keyin imkoniyat borligida qilmaganda qilaman qilaman deb imkoniyatiga suyanib ha qo'limdaku deydida imkoniyati ketgandan keyin hijolat bo'lib o'tiradi hozir imkoniyat bo'lmay qoldi endi nima qilaylik deb uyalib o'tiradi qarasazp shuning uchun ham qodirmi inson o'sha yaxshilikni qilishga fursatdan foydalanib qolish kerak adabidin va dunyo kitobidan